O'limdan boshqa barcha dardlarga davo. Vahima, qo'rqish, sababsiz yig'lash, siqilish, dangasalik, uyqusizlik, ko'p uxlash kasalliklariga, erkaklarning ishlarini yurishmasligi, ichiga jin kirib olgan bemorlarga shifo bo'ladi. Rak kasalliklariga, sahr kasalliklariga, ichak yarasi, oshqozon va jigar kasalliklariga, xotirani pasayib ketishi, ko'z nurini pasayib ketishlariga shifo bo'ladi. Bepushtlikka, hayz ko'rmaslikka, yosh bolalar va kattalarni gijjalariga davo bo'ladi. Ayollarni sutini ko'paytiradi, hayz siklini normallashtiradi, doimiy charchoqni yozadi. Ruhiy buzilishlarga, esdan og'ish kasalliklariga nihoyatda samarali. Chunki bunga Qur'onda zikri kelgan asal va Qur'onda zikri kelgan zaytun moyi qo'shib, jonli 40 marta Yasin surasi va shifo oyatlarini o'qib ruqya qilganmiz. Murojaat uchun profil shapkasidagi nomerga yoki direktga yozishingiz mumkin. Faqat aniq maqsadi borlar yozinglar.